Qadrli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bizga shunaqa тигровка li postelarimizdan do'konimizga yana повтор keldi. Ko'pchiliklar larimizdan so'rashgan edi. Mana har xil ranglarda наличие da bor. Bemalol do'konimizga kelib, xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Xohlasanglar shunaqa ranglar ham bor. Xo'p, azizlar, bularimizni ko'ringlar, размер lari. 1.60 ga 1.60 ga 2 o'm пододеяльник i, 1.60 ga 2 o'm простыня si, 50 ga 70 наволочка si bo'ladi. Materiali HB сатин bo'ladi. Sizlar bilan birma-bir обзор qilib beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana 100% bular Pekin fabrikli azizlar. Komplektini ochamiz. Bu yoqda mana наволочка si. Наволочка si 50-70, chetlari shunaqa ikkita chokli. Bilasizlar, azizlar, ikkita chokli наволочка lar har doim sifatli bo'ladi. Xo'p, bu yoqda простыня si ketyapti. Mana простыня si ham размер lari katta bo'ladi. Mana размер larini bir e'tibor qaratib qo'yamiz. И bu yoq tarafda mana пододеяльник, пододеяльник i ham standart bo'ladi. Kimga shunaqa постельный бельё lar kerak bo'lsa, bemalol заказ berishinglar mumkin. Доставка xizmatlarimiz ham ishlayapti. Mana ichida shunaqa etiketkalari ham bor. Shunaqa o'zini кожа li sumkalari bor. Sumkalarga solib, chiroyli qilib qilib beramiz. Azizlar, hammanglarga yetadi. Bir kishilik kishilardan наличие da bor.